Ye, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Otaxon sog'laringiz yaxshimi? Otaxon? Bo'tdi, otaxon ko'ryapsizmi? Sizni qarang, mabodo Siroj degan o'g'lingizmi, navaringizmi, yo'qmi? Bor. Nima edi? Ha, shu mani sevaman, o'laman deb orqamdan yugurib yurardi-ya. Bor edi shunaqa navaram. O'lib ketdimi? Yo'q, yo'q, o'lmagan tirik. Endi xursand bo'layotgandim. Menga qarang, siz hamchi, mani ko'zimga juda ham tanish ko'rinyapsiz. Go'zal degan ammangizmi, nimangizmi, yo'qmi? Nimam? Buviz. Katta xolam bor. Xolingizmi? Ha, katta, eng katta xolam. O'xshaysizlar xolingiz bilan. O'xshab ketamiz. Bir paytlar rosa orqamdan yurgan. Katta xolammi? Siz orqangizdanmi? Yo'q desam ham yuraverardi orqamda. Ko'rishaylik, ko'rishaylik deb. Yo'q, ja unchalik emasdir. Shunaqa. Ja unaqa yalinib yuradiganga tortmayapsiz, lekin Siz meni yoshligimda ko'rmagansiz-u. siz mani katta xolam ko'rganmisiz o'zi? Ha, mana sizni kopiyangiz. Katta xolingizni ko'rsangiz aytib qo'ying. Mani tinch qo'ysin. Hozir ham bezovta qilib turadi-da. Hozir ham? Kampirimni jahli chiqadi-da ko'rsa. Aytib qo'ying, SMS ham yozmasin, telefon qo'rmasin menga. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Siz ham mani nevaringizmi, evaringizmi? Kim bo'ladi sizga u Siroj? Nevara. O'sha nevaringizga ham aytib qo'ying. Damini olsin. Yo'q, ey. Ha, O'zi dam dam yotibdi. Hech qachon ishlamaydi. G'irt bekor. shu o'zi. Ha, nima qilyapsiz bu yerda? Kampirlarni loylayapsizmi? Kampir o'piraman. Bo'pti, men ketdim. Siz ham ja ammamga o'xshar ekansiz. Kampirim ko'rib qolmasin, sizdan ham rashk qiladi. Kim shunga Man balo sizga kampir bo'lmasin. bo'lib qoldimmi? Alisan jonim. Sani ko'rganda keldim. Yaxshi, Siroj aka. Endi to'g'ri tushunasan, sal pastroqmi? Hech narsa olib kelmadim. Ha, Gul, pul deysanmi? Hech narsa yo'q. siz kelganingiz men uchun gul, Ha, yo'q. E. men uchun pul. O'zi sangachi rahmat aytishim kerak boru. Nimaga? Sandey chiroyli yosh qiz mandaki chol tuppoy bola bilan gaplashib yursa-ya. O'zichi, bilasizmi men siz bilan nima gaplashib yuribman? Siz menga mehribonsiz, nima aytsam yo'q demaysiz, hamma aytganlarimni qilasiz. To'g'ri, sal salmas ancha detskiyman. Detskiyligimga ham chidaysiz. Mani xarakterimga chidab yurganingizga sizga rahmat aytishim kerak. Bilasanmi o'zi hammasiga san sababchisan. Nimaga? Sani bunaqa shirinliging, sani sevmay bo'ladimi? Bu shirinligingni qara, turishingni qara. Asalim o'zimmi. Ja endi unaqa oshirib yuborma, go'zal. Mani ham minuslarim bor. Qornim bor. Yo'q, Yuzimni qara semizligini. Yo'q, ey. Xullas, gapi qisqasi, men uyimdagilarga aytdim. Bugun sani uyingga sovchilikka borishadi. Yo'q, suvchilik kelmasin. Nima? Voy, men hali oila qurishga tayyor emasman. Men detskiy bo'lsam, oila qanaqa muqaddasligini tushunmasam, Ja, men detskiy ko'rib bormang. Hozir urushib qolamiz. san o'zing boshlamadingmi? Qorin, bir nima, baq-baqa deysan. To'g'risi-da? A yo'q. Nima ey. yolg'on gapirdimmi? Kasal ko'rgani kelgan odam to'rtta non ko'tarib keladi. San suv kelganingni qara. Man kerakmanmi, non kerakmi? Non kerak. Bo'pti, men ketdim unda. Qatga. Olib kelishga. Ampamanmisan, ey? Ey, to'xta. Qo'y, qo'yne. O'zing boshing bosh. Hazillik o'tirolmasang, qilasan gapirib. Yur, yurlik. Hamma manam ko'p ko'ksimga boshim qo'yib so'ng mayli jonon so'ra xo'p keyin mana oshiqligim.